Kuzatuvchilarimizga Damasga bitta chiroyli komplekt yig'ib beramiz, bitta ko'rasizlar. Magnitofonni Kenwood 660 model tanlandi. Magnitofonni o'zini ko'rinishi. Radio, fleshka, Bluetooth, disk, ikkita telefon поддерживать qiladi. Kolonka masalasiga keladigan bo'lsa, orqa tarafga, ya'ni tepa polkaga Barracuda kolonka qo'yilyapti. Эстрадный, bilasizlar. Ovozi juda baland bo'ladi. Oldi торпедка ga bo'lsa, ya'ni oldi eshugiga bo'lsa, ko'pincha 10 dan kattaroq kolonka qo'ysa bo'ladimi deyishadi. Albatta bo'ladi. Mana bunaqa podium orqali hozir sizlarga turishini bitta ko'rsataman. Barracuda kolonka 16 размер podiumlari bilan ustiga setkalarga bitta ahamiyat berasizlar. Damas esa eshugiga shundoq qo'yasizlar, ovozi просто bomba bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, bugungi kunda bu magnitofonimizni 105 dollar, orqa Barracuda kolonkamizni 60 dollar, 16 размер Barracuda kolonkamizni 45 dollar hamda mana bu chiroyli podiumimizni 43 dollar qilib beramiz. Sizlarga ham shunaqa original komplekt kerak bo'lsa, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Har doimgi gap, sifatli narsani soni cheklangan bo'ladi, ulgurib qolinglar.